sizga biz YouTube kanalimiz, Instagramimizga nimaga siz ishlaringiz qimmat, qolganlarki 50 ming, 100 ming arzon degan gaplar bo'lyapti. Biz ish yaqinlashtiring baqa. Biz tagiga lenta ham qo'yamiz. Buni armaturasi 12 armatura pastga 4 sm ichiga uriladi ham. Kirib ketadi armaturasi. Har birida armatura bor. Bunga ikkitalik qilib armatura tashlaymiz. Stoykamiz отдельный narxi yuradi 250 ming so'mgacha. Mana sal beraqa yaqinlashtiring. Buni ham отдельный ishlov berib chiqiladi bu. Qo'lni kesmaydigan mana kraskaga tayin yoqib chiqiladi. Mana ularni ko'rsatib oling. Lentalarga ham shunday prosta tak tashlab ketilmaydi bu narsa. Tap qo'yib tashlab ketilmaydi. Bunga addushi mehr beriladi. Menga bering telefonni. Mana shu holat. Mana stoyka 250 ming so'm. Metri 600 ming so'm nimani? Nimaga arzon, nimaga qimmat degan gap so'zlar ko'payib ketyapti. Mana ba'zi ish jarayonimiz ketyapti. Mana bir ko'rsatib o'taydi. Bu mana kuyilgani. Buni qimillatib bo'lmaydi, iloji yo'q, qimillatishni iloji yo'q. Mana shu yerda o'zida, joyda o'zida kuyamiz. Betga raka tortib, tepasiga apalavka qilib turib, dalsh kuyib turib, buni pastiga ham lenta qilib kuyib chiqiladi. Shuning uchun bizning ishimiz qimmat. Kastivenniy. Bu tomonda ham ijodimiz ketyapti. Mana shunaqangi gaplar, arzon qimmat degan savollarga javob topdingiz degan umiddamiz. Bunga bitta kraska berilsa, yana ham chiroyli chiqadi.